Bugun dasturimizda muddatli harbiy xizmatni boshlagan o'g'lonlar tantanali qasamyod qabul qilishdi. Bekobod tumanida xonadonlardan birida noqonuniy saqlanayotgan tamaki mahsulotlari musodara qilindi. Firibgarlardan ogoh bo'ling. Shuningdek, dastur davomida tezkor xabarlar bilan tanishasiz. Assalomu alaykum, Toshkent telekanalida vaziyat ko'rsatuvi. Endi shu va boshqa mavzular tafsilotiga o'tamiz. Poytaxtimizdagi Vatanga qasamyod majmuasida Toshkent shahri va viloyatidagi harbiy qismlarda muddatli harbiy xizmatni boshlagan yuzlab o'g'lonlarning harbiy qasamyod qabul qilish marosimi bo'lib o'tdi. Dastlab shu haqda. Poytaxtimizdagi Vatanga qasamyod majmuasida Toshkent shahri va viloyatidagi harbiy qismlarda muddatli harbiy xizmatni boshlagan yuzlab o'g'lonlarning harbiy qasamyod qabul qilish marosimi bo'lib o'tdi. Hayajonli tadbirda askarlarning ota-onalari va yaqinlari, mas'ul ofitserlar hamda davlat va jamoat tashkilotlaridan mehmonlar jam bo'ldi. So'z olganlar vatanga sadoqat bilan xizmat qilish, uning oldidagi yigitlik burchini oqlash katta sharaf ekanligini aytib o'tdilar. Harbiy xizmatchilarning turli sahna ko'rinishlari yurtdoshlarimizning milliy armiyamizga bo'lgan ishonchini yana bir karra oshirdi. Chirchiq dala o'quv maydonida ham Toshkent harbiy qismlarida muddatli harbiy xizmatni boshlagan o'g'lonlar, marosimga kelgan ota-onalari, yaqinlari, faxriylar va mas'ul ofitserlar guvohligida xalqimiz tinchligini himoya qilishga, chegaralarimiz daxlsizligini asrab-avaylashga tantanali ravishda qasamyod qilishdi. Marosimda ta'kidlanganidek, hozirda mamlakatimiz barcha sohalarda rivojlanib, xalqaro maydondagi nufuzi yildan yilga oshmoqda. Taraqqiyot kafolati esa birinchi navbatda tinchlik va barqarorlikdir. Milliy armiyamiz saflariga qadam qo'yayotgan har bir o'g'londan faqat va faqat fidoilarcha xizmat qilish talab etiladi. Harbiy qasamyod marosimidan so'ng kursantlar tomonidan tayyorlangan faxriy qorovul va qo'l jangi chiqishlari yig'ilganlar e'tiboriga havola etildi. Xalqimiz osoyishtaligi va tinchligini ta'minlash yo'lida kecha-yu kunduz hushyor turuvchi tuzilmalardan biri Ichki ishlar vazirligining xalqaro aeroportlarda xavfsizlikni ta'minlash qo'shinlaridir. Mazkur tuzilmaga qarashli harbiy qismlarning birida ham harbiy qasamyod qabul qilish marosimi bo'lib o'tdi. Askarlar keng maydonda saf tortdilar. Ularning hayotidagi muhim qadamni olqishlash uchun nufuzli mehmonlar, ota-onalari tashrif buyurishdi. So'z olganlar yosh askarlarga yigitlik burchini sharaf bilan o'tashlarida ishonch bildirdilar. Harbiy qismdagi keng maydonda harbiy xizmatchilar tomonidan namoyish etilgan ko'rgazmali chiqishlar yig'ilganlarga zavq ulashdi. Dasturimizni tezkor xabarlar bilan davom ettiramiz. 12-may kuni tongi soat 4lar atrofida Toshkent Nukus M37 yo'lining Samarqand viloyati Paxtachi tumani hududidan o'tgan 120-kilometrida MAN rusumli yuk avtomashinasi Damas rusumli tez tibbiy yordam avtomashinasini urib yuborgan. Natijada tuman tibbiyot birlashmasining 3 nafar xodimi og'ir tan jarohati bilan shifoxonaga yotqizilgan. Ma'lum bo'lishicha, ushbu hodisa Paxtachi tuman tibbiyot birlashmasi Boltali tez tibbiy yordam brigadasining 3 nafar xodimi tumandagi Dabusiya mahallasida yashovchi homilador ayolning murojaati asosida chaqiriqqa borayotgan vaqtda ro'y bergan. Tez yordam mashinasi yo'lning qaytib olish qismidan qayrilib olayotgan vaqtda yuk avtomashinasi unga kelib urilgan. Jabrlanganlar Paxtachi tuman tibbiyot birlashmasiga yotqizilib, shifokor nazoratiga olingan. 9-may kuni Janubiy Koreyaning Seul shahrida ichida o'zbekistonlik talabalar bo'lgan uyda yong'in sodir bo'lgan. Mazkur yong'inda talabalardan biri vafot etgan, ikkinchisi esa og'ir ahvolda kuyishdan jarohati olib, shoshilinch tibbiy yordam ko'rsatish uchun Seuldagi Hanyul kasalxonasiga olib borilgan. Diplomatik vakolatxona vakillari uning ahvolidan xabar olgan. Shifokorlar bemorning holatini og'ir deb baholamoqda. Hozirda politsiya yong'in va hodisaga sabab bo'lgan boshqa barcha omillarni aniqlash uchun tergov olib bormoqda. Elchixona mazkur holatni o'z nazoratiga olib, Xanil kasalxonasi rahbariyati bilan muloqotda bo'lib turibdi. Joriy yilning 8-may kuni huquqni muhofaza qiluvchi idoralar xodimlari tomonidan Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tumanida o'tkazilgan tadbirda shu tumanning Muhammad Yusuf ko'chasida yashovchi G'ayrat ismli shaxs qo'lga olindi. Ma'lum bo'lishicha, u Toshkent viloyati Qibray tumanida yashovchi bir fuqaroga Parkent tumani Boyqozon qo'rg'onidagi 195 gektar yer maydonini tanishlari yordamida tuman hokimligidan ijara shartnomasi tuzish orqali uning ixtiyoriga o'tkazib berishini va'da qilib, undan jami 100 000 AQSh dollarini firibgarlik yo'li bilan olgan vaqtida qo'lga olingan.
Hozirda mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Biz bu misolni bejizga keltirmadik. Yuqori idoralarda tanishlarim bor. Muammoingizni hal qilib beraman. Bugun aksariyat firibgarlar shunga o'xshash so'zlar bilan odamlar ishonchiga kirmoqda. Qizig'i shuncha ogohlik da'vatlariga qaramasdan bundaylarning tuzog'iga tushadiganlar ham afsuski oramizda uchrab turadi. Farg'ona viloyati ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbir davomida poraxo'rlik va firibgarlik bilan bog'liq jinoyat sodir etilishining oldi olindi. Hozir shu haqda. Ayrim shaxslar o'z mushkullarini oson qilish yo'lini izlab, firibgar va poraxo'rlar tuzog'iga ilinib qolishini bilamiz. Ayniqsa, ichki ishlar organlariga ishga kirgizib qo'yishni bahona qilib, mo'may daromad orttirishni rejalashtirgan fuqarolar ham uchrab turibdi. Farrux Mamatqulov joriy yilning 16-aprel kuni Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilib, o'z arizasida bir fuqaro uni Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasida rahbarlik lavozimlarida ishlovchi tanishlari orqali ishga olib kirib qo'yishni aytib, evaziga jami 4500 AQSh dollarini pora tariqasida talab qilayotganligini, hozirgi kunga kelib esa oldindan 3000 AQSh dollarini berishini, qolgan 1500 AQSh dollarini esa suhbatga chaqirilgan vaqtda berish kerakligini aytib, ma'lum qilgan. O'z telefon qilib, aka shunday ishga joylashasizmi dedi. Ham o'tdi, tuzarlar edi, bo'pti. Qayerga ishga joylashtirdingizni yordam berishingizga? Ushbu arizaga asosan joriy yilning 16-aprel kuni O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi o'z xavfsizlik boshqarmasi Farg'ona viloyati bo'yicha bo'limi xodimlari, viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash bo'lim xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Farg'ona shahar Sayilgoh ko'chasida joylashgan do'kon oldida gumonlanuvchi arizachidan 3000 AQSh dollari miqdoridagi pullarni pora tariqasida olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Bo'pti, 4.5 nima qiling, 3000ni berasiz, qolganini ish bitgandan keyin berasiz. Lekin ichki ishlar organlarida men tanishish bilishim yo'q, faqat uni pulini o'z ehtiyojlarim uchun ishlatmoqchi bo'lib aldab, shu nima qildim. Qilgan ishimdan pushaymonmi? Ma'lum bo'lishicha gumonlanuvchi bundan oldin ham jinoyat kodeksining bir necha moddalari bilan javobgarlikka tortilgan. Muqaddam sudlanganmisiz? Necha marotaba? 3-4 marotaba. Qaysi moddalar bilan? 168. 168-modda. 211-modda. Hozirda mazkur holat yuzasidan Farg'ona shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 168-moddasi hamda 28 orqali 211-moddasi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda fuqarolarimizdan so'rab qolardik. Halollik, poklik bor joydagina ishda baraka, oilada tinchlik bo'ladi. Har xil ko'rinishdagi noqonuniy xatti-harakatlarga kirishmang. Qonun buzilish holatlarini sezsangiz, darhol huquq-tartibot organlariga murojaat qiling. Bu bilan siz jamiyatimizda qonun ustuvorligini ta'minlagan bo'lasiz. Ogoh bo'ling. Shu o'rinda ayni firibgarlik bilan bog'liq yana ikkita tezkor xabarni yetkazib qo'ymoqchimiz. 2017-yilning 30-sentyabr kuni Chilonzor tumanida 46 yoshli samarqandlik Luiza, 36 yoshli samarqandlik G'ofur ismli shaxsga uni Janubiy Koreyaga ishga yuborishni va'da qilib, undan ushbu xizmat uchun 7000 AQSh dollari olgan. Ammo kelishilgan rejaga xilof tarzda Luiza pullarni o'z ehtiyojiga sarflab yuborgani ma'lum bo'ldi. Va unga nisbatan jinoyat kodeksining 168-moddasi 2-qismi, ya'ni firibgarlik bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atildi. Yana bir shunga o'xshash holat Yunusobod tumani ichki ishlar organlariga kelib tushgan xabarga ko'ra, Toshkent viloyatida yashovchi 39 yoshli Dilmurod ismli shaxs 2018-yil 2-oktyabr kuni Akbar ismli shaxsning ishonchiga kirib, uni Janubiy Koreyaga ishga jo'natishni va'da qilib, undan 1750 AQSh dollari olgan. Ammo va'dasida turmasdan olgan pullarni shaxsiy ehtiyojlari uchun sarflab yuborgan. Unga nisbatan ham jinoyat kodeksining 168-moddasi bilan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Hurmatli fuqarolar, pullaringizni sizga yordam beraman degan har kimsaga ham ishonavermang. Yodingizda bo'lsin, firibgarlar aynan sizning ishonuvchanligingizdan foydalanishadi, deyiladi bu haqdagi xabarda. So'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda ichki ishlar xodimlari, xususan yo'l patrul xizmati xodimlarining haydovchilar bilan turli xil tortishuvlari aks etgan video lavhalar tarqalmoqda. Ularni ko'rar ekansiz, qaysi holatda kim haq yoki kim nohaq ekanini ba'zan tushunish ham qiyin.
qolaversa, bundan kimdir haq ekanini isbotlashmi yoki qaysidir ichki ishlar xodimini qo'shtirnoq ichidagi internet qahramoniga aylantirishmi? Ayni masalada qanday yo'l tutish lozim? Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot multimedia markazidan hamkasbimiz Aziza Eshonqulova tayyorlagan lavha ayni shu mavzuda. Ijtimoiy tarmoqlarda ichki ishlar organlari xodimlari ishtirokidagi videolarga tez-tez ko'zimiz tushadigan bo'lib qoldi. Yo'q, bu PR emas. Chunki materiallarning aksariyati xodimlarning roziligisiz tarmoqga joylashtirilgan. Mualliflar xizmat vaqtida xodimni xuddiki qo'lga tushirmoqchi bo'lishadi. Forma kiyib olib, o'zi qonunni buzadi qiyofasida ish tutayotgan havaskor tasvirchilar video tasvirlarini omma hukmiga havola etishdan oldin o'zim qonunni bilamanmi yo yo'q deb o'ylasharmikin? Bunisi ochiq savol. Keling, fuqarolarning qaysi ishlari qonun doirasida-yu qay harakatlar uchun tegishlicha javob berishlari kerakligini aniqlab olamiz. Har birimiz shunga o'xshash videoni internetda hech bo'lmaganda bir marotaba tomosha qilganmiz. Yo'l xavfsizligi xizmati boshqarmasi xodimi o'z xizmat vazifasini o'tamoqda. Tabiiyki, u o'z ishini qilyapti. Fuqaro esa uni telefonga tasvirga tushira boshlaydi. Aniqlik kiritamiz. Haydovchi xodimning hujjatlari yoki jetoni, lokatsiyasi haqidagi ma'lumotni to'liq qo'lga kiritishga haqqi bor. Buning ustiga u mazkur vaziyatda agar inspektorda haydovchining holati bo'yicha savollar tug'ilmasa, mashinadan tushmasligi mumkin. Tasvirga tushirish ham qonun bilan taqiqlanmaydi. Biroq, materialdan faqatgina birgina vaziyatda foydalanish mumkin. Agar muallif inspektorning harakatlari ustidan shikoyat qilmoqchi bo'lsa, ammo xodimning roziligisiz tasvirni omma hukmiga havola etishga yo'l qo'yilmaydi. Axloq qoidalariga to'g'ri kelmaydigan vaziyatga o'zingiz tushib qolsangiz-chi? O'zingizni inspektor o'rniga qo'yib ko'ring. Albatta, ochiqlikning bo'lgani yaxshi, ammo qonun chegarasidan o'tishga hech kim haqli emas. Bu esa boshqa ko'rinish. Guvohsizki, inspektor odatiy tarzda o'z xizmat vazifasini o'tamoqda. Yonida avtomatlashtirilgan radar ham bor. Lekin ko'pchilikda nega xodim shaxsiy avtomobilida xizmatga chiqdi degan savol tug'ilyapti. Javobi esa oddiy. Chunki bu amaliyot qonun normalariga zid emas. Ammo go'yoki inspektor radarni o'z avtomobili bilan berkitgan holda haydovchilarni noqonuniy to'xtatayotgandek. Odamlar undan moslama litsenziyasini talab qilishadi. Bu holatda u hujjatni taqdim etishga majbur emas. Negaki, shunga o'xshash vaziyatda faqat mobil radarning sertifikati ko'rsatiladi. Bu qurilma orqali esa barcha qoidabuzarliklar yo'l xavfsizligi xizmati bosh boshqarma tizimiga yetkaziladi. Va e'tibor bering, jarima solish haqidagi hujjat aynan o'sha yerda tayyorlanadi. Inspektor shu yerning o'zida ma'lumotlar bazasiga kirish imkoniga ega emas. Demak, o'z-o'zidan aniq bo'ladiki, unda radar ko'rsatkichlaridan foydalanib, protokol tuzish imkoni yo'q. Qora yo'lning qatnov qismida telefon vositasida operatorlik qilish bilan ovora. Bu esa tabiiyki xavfli vaziyatni yuzaga keltirishi mumkin. Demak, fuqaro ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga zid ish qilmoqda. Shuningdek, inspektor qoidabuzarlik holati bo'yicha protokol tuzish uchun fuqaroning hujjatlarini talab qilishga haqli. Alqissa, barchasi o'z qo'limizda. Qom sut emgan bandamizki, xatti-harakatlarimiz ba'zida qonuniylik chegarasidan o'tib ketadi. Ammo qonunni bilmaslik hech qachon va hech kimni javobgarlikdan ozod etmagan. Bekobod tumanida xonadonlardan birida noqonuniy saqlanayotgan tamaki mahsulotlari musodara qilindi. Gumonlanuvchi bilan o'tkazilgan dastlabki tergov harakatlari hodisa tafsilotlariga aniqlik kiritdi. Muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. Jinoyat ishi tafsilotlariga ko'ra, shu yilning 7-fevral kuni kech soat 23:10 larda Davlat bojxona qo'mitasi kontrabanda va bojxona qonunchiligi buzilishiga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan Bekobod tumanida o'tkazilgan tadbir davomida fuqaro Jasur Ahmedovning yashash xonadonining yerto'lasi xolislar ishtirokida ko'zdan kechiriladi. Ko'zdan kechirish jarayonida bu yerda jami 13760 qutti chet elda ishlab chiqarilgan hamda aksiz markasi bo'lmagan tamaki mahsulotlari saqlanayotgani aniqlandi. Gumonlanuvchi bilan o'tkazilgan dastlabki tergov harakatlari davomida ushbu shaxs tamaki mahsulotlari qanday qilib uyi yerto'lasiga olib kelingani, bu ishda kimlar unga sherik bo'lganini aytib ko'rsatma berdi.
Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, fuqaro Jasur Ahmedovdan olingan tamaki mahsulotlarining umumiy qiymati 605 million 440 ming so'mni tashkil etgan. Ayni paytda mazkur holat yuzasidan unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 186-1 moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Bu sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimizning so'nggisi edi. Jamoat tartibini saqlash, jinoyatchilik va huquq buzarliklarining oldini olish, fuqarolar tinchlik osoyishtaligini ta'minlash, yong'in va yo'l harakati xavfsizligi favqulodda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan vaziyatlarning oldini olishga qaratilgan tezkor chora-tadbirlar tafsilotini biz bilan vaziyat dasturida kuzatib boring. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.